Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvining 28-sonchi soni va men Bobomurod Abdulla. Hech o'ylab ko'rganmisiz, nega biz 30 yildan beri parlamentda va hukumatda bizning manfaatlarimizni himoya qiladigan, o'zimiz istagan deputat hamda prezidentni saylay olmayapmiz? Ko'pchilik endi Karimovning diktaturasi bunga yo'l qo'ymaganda, hozir ham bunga hukumat aybdor dedi. Albatta bu to'g'ri javob, asosli fikr. Lekin 30 yildan beri tepadan tiqishtirilgan nomzodlarni majburan saylab yurganimizga qonunlar ham sababchi. O'zbek xalqini o'zi istagan odamlarni saylay olmaydigan maqomga tushirishda xususan O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksining ham ulushi bor. O'tgan ko'rsatuvlarimizda O'zbekiston konstitutsiyasi va qonunlarida ijroiya hokimiyatining manfaatlariga xizmat qiladigan mujmallik va xilalar borligi haqida. Bu mujmallik va xilalar yuridik fanlari doktori Akmal Saidov boshchiligidagi qonun yozar deputatlar tomonidan ataylab kiritilganini aytgan edik. O'zbekiston saylov kodeksidagi ko'plab mujmalliklar va xilalarni ham aynan shu Akmal Saidov boshchiligidagi yurist va qonunyozar deputatlar guruhi yozgan. Bugungi ko'rsatuvimizda saylov kodeksiga ijroiya hokimiyatining, ayniqsa amaldagi prezidentning manfaatlarini ko'zlab kiritilgan mujmalliklar va xilalar haqida gaplashamiz. O'zbekiston saylov kodeksi 2019 yil 25 iyunda qabul qilingan. Bu kodeks saylovga oid ilgarigi bir nechta qonunni birlashtirish natijasida tuzilgan bo'lib, undagi normalar Karimov davridagi normalardan deyarli farq qilmaydi. Xalqaro anjumanlarda Akmal Saidovga o'xshagan yurist propagandistlar tomonidan ko'klarga ko'tarib maqtaladigan ushbu kodeks ham O'zbekistonning konstitutsiyasi va qonunlari kabi pafos, balandparvozlik bilan o'zbek xalqini va dunyo hamjamiyatini aldash uchun yozilgan. Saylov kodeksining ilk moddalari o'zbeklarga go'yoki ajoyib imkoniyatlar berilgandek, masalan, halol va shaffof saylov ta'minlangandek qilib yozilgan. Xususan, kodeksning 3-chi moddasida shunday deyilgan: O'zbekiston Respublikasida saylov umumiy, teng, to'g'ridan-to'g'ri saylov huquqi asosida yashirin ovoz berish orqali o'tkaziladi. Saylov ochiq va oshkora o'tkaziladi. Xuddi shunday kodeksning 8-chi moddasida ham saylovlardagi ochiqlik va oshkoralik haqida bong urilgan. Unda jumladan shunday deyiladi: saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda o'tkazishni saylov komissiyalari ochiq va oshkora amalga oshiradi. Lekin bu odamlarni, ayniqsa xalqaro hamjamiyatni laqillatish, ularning ko'zlarini shamg'alat qilish uchun yozilgan quruq gaplar xolos. 3-chi va 8-chi moddalardagi ochiq va oshkora so'zlarni men bekorga sariq rangda keltirmayapman. Chunki O'zbekiston saylov kodeksining keyingi moddalari har qanday saylovni ochiq va oshkora emas, aynan yopiq tarzda o'tkazish uchun yozilgan. Kodeksning keyingi moddalaridagi qator mujmalliklar ijroiya hokimiyatiga parlament saylovlari natijalarini ham, prezidentlik saylovlari natijalarini ham bemalol qalbakilashtirish imkoniyatini beradi. Masalan, saylov kodeksidagi 8-chi moddasining so'nggi 5-chi bandi ham O'zbekistonda har qanday saylovni aynan yopiq o'tkazishga imkoniyat yaratib beradi. Unda shunday deyiladi: saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishga doir barcha tadbirlarda, shuningdek, saylov kuni ovoz berish xonalarida va ovozlarni sanab chiqishda O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga, Qonunchilik palatasi deputatligiga, mahalliy kengashlar deputatligiga nomzodlar ko'rsatgan siyosiy partiyalardan, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan kuzatuvchilar, ommaviy axborot vositalari vakillari,
boshqa davlatlardan, xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar ishtirok etish huquqiga ega. Bu banddagi so'nggi ikki so'zga, huquqiga ega so'zlarga e'tibor bering. Ya'ni Akmal Saidov boshchiligidagi qonun yozarlar bu bandni shunday yozganki, go'yoki siyosiy partiyalardan, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan kuzatuvchilar, ommaviy axborot vositalari vakillari, boshqa davlatlardan, xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar saylov kuni ovozlarni sanab chiqishda ham bemalol ishtirok etishi mumkindek tasavvur uyg'onadi. Lekin biz 30 yildan beri saylovlar qalbakilashtirib kelinayotganini ko'rib kelyapmiz. Nahotki shu saylovlardagi ovozlarni sanashda hech bir jurnalist yoki xalqaro kuzatuvchi ishtirok qilmagan bo'lsa, ishtirok qilgan albatta. Unday bo'lsa, nahotki jurnalist va kuzatuvchilar ovozlarni sanashda amalga oshirilgan qallobliklarni ko'rishmagan. Ko'rishgan albatta. Unday bo'lsa, nega O'zbekistonga va dunyoga jar solishmagan? Bu savolga javob berish uchun O'zbekistonda avval o'tkazilgan parlament va prezidentlik saylovlarining tarixini, unga kimlar kuzatuvchi yoki jurnalist sifatida qatnashganini Google'dan qidirishning hojati yo'q. Aniq javob saylov kodeksining o'zida, uning 33-chi, 34-chi va 35-chi moddalarida bor. O'zbekiston saylov kodeksining 33-chi moddasi kuzatuvchilarning saylovlarda ishtirok qilish tartibiga bag'ishlangan. Unda shunday deyiladi: siyosiy partiyalardan, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan, shuningdek, boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar o'z faoliyatini tegishli komissiyalar tomonidan berilgan mandatlar asosida amalga oshiradi. Ko'ryapsizmi? Boshqa davlat va xalqaro tashkilotlarning kuzatuvchilari u yoqda tursin, hatto saylovda ishtirok qilayotgan siyosiy partiyalarning kuzatuvchilari ham saylovning qanday o'tayotganligini kuzatish uchun mahalliy saylov komissiyalaridan mandat, ya'ni ruxsat olishlari kerak. Akmal Saidov boshchiligidagi qonun yozar deputatlar kiritgan qo'shtirnoq ichidagi adolatni ko'ryapsizmi? Agar siz saylovda ishtirok qilayotgan partiya a'zosi bo'lsangiz, saylovni kuzatish uchun davlatdan, ya'ni saylov komissiyasidan ruxsat olishingiz kerak. Bu men o'zim qiladigan jinoyatni faqat o'zimning odamlarimga ko'rsataman. Saylovdagi firibgarliklarimga ertaga hech qayerga oshkor qilmaydigan qullarnigina guvoh qilaman deganidir. Nega odamlar saylov jarayonini kuzatish uchun davlatdan ruxsat olish kerak? O'zbekiston saylov kodeksining 34-chi moddasi ham xuddi shu maqsadda. Siyosiy partiya vakillarini saylovga saylov komissiyasining ruxsati bilan kiritish maqsadida bitilgan. Uning 1-chi bandida siyosiy partiya vakillariga chiroyli va'dalar berilgan. Unda shunday deyiladi: O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar, Qonunchilik palatasi deputatligiga nomzodlar, mahalliy kengashlar deputatligiga nomzodlar ko'rsatgan siyosiy partiya saylov komissiyasining majlislarida hujjatlarni topshirishda, imzo varaqalari to'g'ri to'ldirilganligini tekshirishda, saylov uchastkasida ovozlarni sanab chiqishda ishtirok etish uchun vakolatli vakil tayinlashga haqli. Lekin 34-chi moddaning 2-chi bandi siyosiy partiya vakillariga bu huquqni saylov komissiyasining izni bilan beriladigan qilib yozilgan. Unda shunday deyiladi: siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari shaxsini tasdiqlovchi hujjatni, siyosiy partiya tomonidan berilgan hujjatni va tegishli saylov komissiyasining mandatini o'z yonida olib yurishi shart. Bu davlatning, hatto siyosiy partiyaning vakolatli vakillari ham saylovlarni davlatning ruxsati bilan kuzatadi deganidir.
saylovlarni kuzatish uchun siyosiy partiya a'zosi bo'lishining o'zi kifoya emasmi? Balki siyosiy partiya vakili saylov paytida hojatxonaga borib kelish uchun ham saylov komissiyasidan ruxsat so'rash kerakdir. Akmal Saidov boshchiligidagi qonun yozarlarga indamasangiz, hojatxonaga saylov komissiyasining ruxsati bilan borib kelishni ham saylov kodeksiga norma qilib kiritishadi. Xuddi shunga o'xshash izin berish prinsipi saylovni yoritishni istagan jurnalistlarga nisbatan ham joriy etilgan. O'zbekiston saylov kodeksining 35-moddasida shunday deyiladi. Ommaviy axborot vositalarining vakillari saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishga doir barcha tadbirlarni yoritish, saylov kuni ovoz berish binolarida hozir bo'lish, shu jumladan ovozlarni sanab chiqish chog'ida hozir bo'lish huquqiga ega. Ommaviy axborot vositalari vakillarining vakolatlari Markaziy saylov komissiyasi, viloyat, tuman va shahar saylov komissiyalari tomonidan berilgan hujjatlar bilan tasdiqlangan bo'lishi kerak. Boshqa davlatlarning ommaviy axborot vositalari vakillarini Markaziy saylov komissiyasi akkreditatsiyadan o'tkazadi. Bu moddada ham jurnalistlarga avval huquq va'da qilingan, keyin esa huquqingni biz ruxsat bersakkina olasan deyilgan. Saylovlarni kuzatish uchun jurnalistlik guvohnomasining o'zi kifoya qilmaydimi? Balki jurnalistlar saylov paytida hojatxonaga borib kelish uchun ham saylov komissiyasidan ruxsat so'rash kerakdir. Ya'ni markaziy va mahalliy saylov komissiyalari saylovlarni kuzatishni istagan odamlarni mandatlash va akkreditatsiyalashni joriy qilib, ularni elakdan o'tkazishning, istalmagan odamlarni saylov jarayonlariga yaqinlashtirmaslikning yo'llarini qilib qo'yishgan. Shuning uchun ham 30 yil davomida o'tkazilgan saylovlarda qancha qonunbuzarlik va jinoyat sodir qilingan bo'lsa ham, kuzatuvchi va jurnalistlar ularni ko'rishgan bo'lsa ham, saylovdagi qonunbuzarliklar haqida og'iz ochishmagan. Chunki kuzatuvchilar ham, jurnalistlar ham amaldagi hukumatning odamlari bo'lishgan. O'zbekistondagi parlament va prezidentlik saylovlarini, ayniqsa ovozlarni sanash ishlarini maksimal darajada yopiq va yashirincha amalga oshirish uchun saylov kodeksiga boshqa hilalar ham kiritilgan. Shulardan eng kattasi saylov kodeksining 58-moddasiga kiritilgan. Uchastka saylov komissiyasining ovoz berish tugaganidan keyingi faoliyati deb nomlangan ushbu moddaning 1-bandida shunday deyiladi. Ovoz berish tugagach, uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari ovoz berish tugaganligini komissiyaning barcha a'zolari, kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari hozirligida e'lon qiladi. E'tibor bering, saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari ovoz berish tugaganligini kuzatuvchilar va jurnalistlarning oldida e'lon qiladi. Ajoyib-ku, bor ekan-ku demokratiya, oshkoralik va shaffoflik deb do'ppingizni osmonga otishga shoshilmang. Chunki xuddi shu 58-moddaning keyingi bandida ovoz berish tugagani e'lon qilingandan keyingi ishlar jurnalistlarsiz va kuzatuvchilarsiz o'tkazilishi aniq yozib qo'yilgan. 58-moddaning 2-bandini o'qiymiz. Unda ovoz berish tugaganligi e'lon qilingandan keyingi ishlar, xususan ovozlarni sanash qanday amalga oshirilishi yozilgan. 58-moddaning 2-bandi shunday boshlanadi. Uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari komissiya a'zolari bilan birgalikda. Ko'rayotganingizdek, bu jumlada kuzatuvchi va jurnalist so'zi yo'q. Ya'ni ovoz berish tugaganligi e'lon qilingandan keyingi ishlarni faqat saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari komissiya a'zolari bilan birgalikda amalga oshirishi
aniq yozib qo'yilgan. Boshqacha aytganda, saylov taqdirini hal qiluvchi eng muhim ish ovozlarni sanash ishi kuzatuvchilarsiz va jurnalistlarsiz o'tkaziladi. Hatto saylovda ishtirok qilgan siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari ham bu jarayonda ishtirok qila olishmaydi. Ya'ni asosiy ish qo'shtirnoq ichidagi tashqi dushmanlarsiz va istalmagan shaxslarsiz, ya'ni kuzatuvchilarsiz, jurnalistlarsiz, vakillarsiz o'tkaziladi. O'zbekiston saylov kodeksining 58-moddasi 2-bandi 1-jumlasidan so'ng saylov komissiyasi raisi, rais o'rinbosari va a'zolari jurnalistlarsiz, kuzatuvchilarsiz va vakillarsiz qanday ishlarni amalga oshirishi sanab o'tilgan. Keling, 58-modda 2-bandini o'qishni davom ettiramiz. Unda shunday deyiladi: Uchastka saylov komissiyasining raisi yoki rais o'rinbosari komissiya a'zolari bilan birgalikda plombalarning raqamlarini tegishli dalolatnoma bilan solishtiradi. Endi esa azizlar, diqqat bilan o'qing va eshiting. Saylov komissiyasi raisi, rais o'rinbosari va a'zolari qiladigan keyingi ish haqida yozilgan jumlani o'qiyman. Diqqat bilan eshiting. Diqqat bilan o'qing. Oldindan yozuv ashyolarini yig'ishtirib qo'yib, saylov byulletenlarini sanab chiqish uchun joy, stol tayyorlaydi. Oldindan yozuv ashyolarini yig'ishtirib qo'yib deganda siz nimalarni yig'ishtirib qo'yishni tushundingiz? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Sizlarni bilmadim u, o'tgan yili iyun oyida mana shu kodeks qabul qilingach, undagi mana shu jumlani o'qib, shaxsan men audioga va videoga yozish uskunalarini, ya'ni diktofon, video kameralar va telefonlarni tushungan edim. Oldindan yozuv ashyolari deganda siz nimani tushundingiz? Menimcha siz ham diktofon, video kameralar va telefonlarni tushundingiz. Menimcha kodeksning mana shu jumlasini o'qigan har qanday odamning xayoliga eng avvalo diktofon, video kamera va telefon keladi. Lekin bu yerda diktofon, video kamera va telefonlar emas, qog'ozga, kartonga, devorga yozish ashyolari, ya'ni qalam, ruchka, flomaster va boring ana o'rdak patini yig'ishtirib qo'yish nazarda tutilgan. Buni qayerdan bildingiz? Yoki fikringizni isbotlab bera olasizmi deydiganlar uchun javobim shunday. Oldindan yozuv ashyolari degan jumlada diktofon, video kamera va telefonlar emas, qog'ozga, kartonga, devorga yozish ashyolari, ya'ni qalam, ruchka, flomaster va hokazo yozish ashyolari nazarda tutilganini men O'zbekiston saylov kodeksidagi xuddi shu 58-moddaning rus tilidagi matnidan bilib oldim. 58-moddaning xuddi shu joyini rus tilida e'lon qilingan rasmiy matndan o'qiymiz. Unda shunday deyiladi: Председатель или заместитель председателя участковой избирательной комиссии вместе с членами комиссии сопоставляют номера пломб соответствующим актам, подготавливают место, стол для подсчета избирательных бюллетеней, предварительно убрав письменные принадлежности. Bu yerda sariq rangda yozganim письменные принадлежности degan so'zlarga e'tibor bering. Ya'ni kodeksning ruscha matnida diktofon, video kamera va telefonlar emas, qalam, ruchka va hokazo yozuv ashyolari nazarda tutilgani aniq yozib qo'yilgan. Aslida подготавливают место стол для подсчёта избирательных бюллетеней, предварительно убрав письменные принадлежности degan jumla o'zbekchaga oldindan yozuv ashyolarini yig'ishtirib qo'yib, saylov byulletenlarini sanab chiqish uchun joy, stol tayyorlaydi deb emas, qog'ozga yozish ashyolarini oldindan yig'ishtirib qo'yib, saylov byulletenlarini sanab chiqish uchun joy, stol tayyorlaydi deb tarjima qilinishi kerak edi. Lekin
bizning plagiatçı, yani birovning intellektual mülkini o'g'irlovchi qonun yozarlarimiz bu cümleni atayla boshqacha, yani ovozlarni sanash jarayoniga diktofon, video kamera va telefon olib kirish taqiqlanadi degan ma'noda tarjima qilishgan. Bilasiz, bizning qonun yozarlar qonunlarni noldan boshlab emas, Rossiya qonunlaridan ko'chirib yozishadi va uyoq bu yog'ini o'zgartirib, ijroiya hokimiyatining manfaatlariga moslashtirib qabul qilishadi. Lekin bu yerda Akmal Saidov boshchiligidagi qonun yozar deputatlar ataylab ruscha matnda pismenniye prinadlezhnosti so'zlarini oldindan yozuv ashyolari deb yozishgan. Nimaga saylov kodeksining ruscha matnida pismenniye prinadlezhnosti jumlasi qoldirilgan? Qonun yozar deputatlar va ularning ortidagi hukumatga bu jumla chet elliklarni, ayniqsa xalqaro tashkilotlarning kuzatuvchilarini va ekspertlarini aldash uchun kerak. Bu jumla xorijiy mehmonlarga endi ovozlarni, ya'ni byulletenlarni sanayotganda saylov komissiyasining raisi, rais o'rinbosari yoki biron a'zosi ruchkasini olib byulletenga o'zgartirish kiritmasin degan maqsadda shunday deb yozdik deyish uchun qoldirilgan. Unda nega saylov kodeksining ruscha matnida pismenniy prinadlezhnosti so'zlari qog'ozga yozish ashyolari deb emas, oldindan yozuv ashyolari deb tarjima qilingan. Bu xila ovozlarni sanash jarayoniga saylov komissiyasining raisi, rais o'rinbosari yoki biron a'zosi diktofon, video kamera va telefon olib kirmasligi uchun shunday qilib tarjima qilingan. Ya'ni bilib bo'ladimi? Komissiya a'zolarining ichida o'g'ri hukumatga nafrati to'la biror kimsa bo'lsa, ovozlarni sanashda amalga oshiriladigan qallobliklarni audioga yoki videoga yozib, internetga chiqarib yuborish ham mumkin-ku. Ko'ryapsizlarmi? Akmal Saidov boshchiligidagi qonun yozar deputatlar va ularning ortidagi hukumat ovozlarni sanashda amalga oshiriladigan jinoyatlari oshkora bo'lmasligi uchun qo'lidan kelgan barcha choralarni ko'rib qo'yishgan. Ya'ni bu hukumat hatto o'zi tayinlagan saylov komissiyasi raislari, rais o'rinbosarlari va a'zolariga ham ishonmaydi. O'zi tayinlagan saylov komissiyasi raislari, rais o'rinbosarlari va a'zolariga ham ishonmaydigan hukumat oddiy xalqqa, sizga, bizga ishonarmidi? Avval ham ishonmagan, hozir ham ishonmaydi va bundan keyin ham ishonmaydi. Chunki bu hukumat saylovlar halol va shaffof o'tkazilsa, saylana olmay qolishini juda yaxshi biladi. Hukumat o'zbek xalqi ko'r emasligini, saylovda kimga ovoz berishini ham yaxshi biladi. Lekin televizordan chiqib turib bu xalq mahalla raisini saylashni ham bilmaydi deb quloqqa lag'mon ilmoqchi bo'ladi. Saylovlarni, ayniqsa saylovlardagi ovoz sanash ishlarini yopiq o'tkazgandan keyin xalq istagan odamlar emas, oligarxlar va hukumat istagan odamlar saylanaveradi. Bunga xalq aybdor emas, hukumatning o'zi aybdor. Hukumat bu yil oktyabr oyidagi prezidentlik saylovlarini o'tkazishda halollik va shaffoflikni ta'minlasin. Saylovlarga Xidir Nazar Allohkulov nomzodini qo'yishga imkon bersin. Ko'ramiz. Xalq kimga ovoz berar ekan? Saylovda kim g'alaba qozonar ekan? Xalqchil va halol davlatlarda ovozlarni sanash ishlari xalqning, jamoatchilikning, ommaviy axborot vositalarining ko'z o'ngida, video kameralar qarshisida ochiq amalga oshiriladi. O'g'ri va qotillar o'z jinoyatlarini asosan kunning qorong'i paytida amalga oshirganidek, O'zbek hukumati ham saylov qallobliklarini 30 yildan beri ko'zdan pana va qorong'i joylarda amalga oshirib kelmoqda. Sa'di Sheroziy aytganidek, kalamushlar yorug'likka chiqishni istashmaydi. Kalamushlar quyosh chiqishini istashmaydi. Nima uchun O'zbek hukumati va saylov komissiyalari ovozlarni sanash ishlarini kuzatuvchilarning, vakillarning va jurnalistlarning ko'z o'ngida qilmaydi? Chunki shunday qilishsa,
saylanışı oldindan rejalashtirilgan nomzodni saylab bo'lmay qoladi. Uning rasman saylanishi uchun kerak bo'lgan va oldindan tayyorlab qo'yilgan byulletenlarni qutiga solishning imkoni bo'lmaydi. Saylovlardagi qallobliklar haqida gap ketganda bir siyosiy latifa esimga tushadi. Latifaning mazmuni shunday. Kampir ancha yillar ilgari olamdan o'tgan bir otaxon farzandlaridan "Bolalarim, onangiz rostdan ham o'lganmi yoki tirikmi? Mendan va sizlardan yashirinib boshqa yerda yashab yurgan bo'lmasin yana" debdi. Shunda otaxonning farzandlari "Dadajon, nimaga unday deyapsiz? Ha, onamizni o'zingiz ko'mib keldingiz-ku" deb aytibdilar. Bu gapni eshitgan otaxon farzandlariga shunday degan ekan: "Qayerdan bilay? Hozir saylovga borsam, saylovchilar ro'yxatida onangizning ismi va familiyasi ham bor ekan. Ro'yxatga yaxshilab qarasam, onangiz saylovlarga kelib, o'sha ro'yxatga keldim deb imzo chekkan va ovoz ham bergan ekan. Yoki marhum onangiz saylovda qatnashib, yana qabristonga ketdimikan" degan ekan. Bu nopok hukumatlar saylovlarda qo'l uradigan qallobliklar haqidagi siyosiy latifa edi. Afsuski, mana shunday qabih ishlar O'zbekistonda 30 yildan beri amalga oshirib kelinmoqda. Ko'rganingizdek, O'zbekiston saylov kodeksida har qanday saylov natijalarini qalbakilashtirish uchun amaldagi ijroiya hokimiyatiga ulkan imkoniyatlar yaratib berilgan. Qonuniy zulm deb klassifikatsiya qilinadigan va aytiladigan bu ishlarning boshida nafaqat ijroiya hokimiyatining o'zi, balki parlament ham turibdi. Ya'ni O'zbekistondagi zulm inshooti faqat Zolim Karimovning qo'li bilan barpo etilmagan. Qo'shtirnoq ichidagi bu bunyodkorlikda Rustam Inoyatov va Zokir Almatovga o'xshagan vazirlardan tashqari Akmal Saidovga o'xshagan qonun yozar deputatlar ham ishtirok qilishgan va ishtirok qilishmoqda. O'zbek xalqini erkin yashashdan va rivojlanishdan to'sib turgan shuncha qonunni o'zgartirish, liberallashtirish o'rniga faqat buzaqur ishlari, populizm hamda jarangdor bayonotlar bilan mashg'ul hukumatni islohotchi deb bo'ladimi? Yo'q, albatta. Haqiqiy tabib kasallikning oqibatlariga qarshi emas, sabablariga qarshi kurashadi. Kasal odamning yuziga yara chiqqan bo'lsa, haqiqiy tabib yarani ko'rsatmay turadigan maz emas, o'sha yaraning chiqishiga sababchi bo'lgan jigar yoki oshqozon ichak yallig'lanishini davolaydigan dori beradi. Tirnoqning osti kir bo'lsa, tirnoqning osti shu kirdan tozalanadi. Kirni ko'rsatmaslik uchun tirnoqning ustidan chiroyli lak surib qo'yilmaydi. Xuddi shunday chin islohotchi, haqiqiy siyosiy lider zulmning oqibatlarini emas, sabablarini yo'q qiladi. Hokim o'rinbosarining 172 ta do'koni bo'lishi noto'g'ri siyosiy boshqaruvning va adolatsiz qonunlarning oqibatidir, sababi emas. Bunday oqibatlarning takrorlanmasligini chindan ham istagan siyosiy rahbar shu oqibatga olib kelgan noto'g'ri siyosiy boshqaruvdan va chirigan avtoritar tizimdan yuz o'giradi. Adolatsiz qonunlardan voz kechib, o'rniga adolatli qonunlarni qabul qiladi. Azizlar, agar sizga kimdir "Men islohotchiman, adolat tarafdoriman" deb kelsa, unga "Islohot va adolat uchun qaysi adolatsiz qonunlarni yo'q qilding-u, o'rniga qanday adolatli qonunlarni qabul qilding" deb so'rang. Agar u savolingizga javob bera olmasa, uni haydab soling. Chunki u islohotchi va adolatchi niqobidagi yolg'onchidir. Bunda yolg'onchilarning o'rniga haqiqiy siyosiy lider va islohotchini saylash kerak. Saylovli siyosiy tizimning shunisi yaxshiki, sen saylagan deputat yoki prezident saylanib olgach o'z va'dalarini bajarmasa, keyingi saylovlarda ularning o'rniga xalqni aldamaydigan, o'z va'dasidan chiqadigan boshqa odamlarni saylash mumkin. Lekin saylovchilar o'z haq-huquqlarini bilishmasa, saylovchilar o'zlari istamagan odamlarni
tepeden tıkıştırılgan nomzodlarni saylab yürüşge mecbur bo'ladilar. Saylovchilarning huquqiy ve siyasi savodsizligi har qanday yolg'onchi hukumat uchun aynı muddao ve jonning oromidir. Bunda hukumatlar saylovchilarning huquqiy ve siyasi savodsizligidan foydalanib qayta ve qayta saylanaveradilar. Saylovchilar istashmasa ham saylanaveradilar. Fakt ve fikrning juma 30 aprel kuni YouTube'ga qo'yiladigan 29 sonida nega hukumat qonunlarini bilmasligimizni istaydi degan savolga batafsil javob izlaymiz. İnşallah navbatdagi ko'rsatuvda Haqiqat va Taraqqiyot partiyasining hukumat tomonidan sazoyi qilinayotgan tarafdor va a'zolariga ba'zi huquqiy maslahatlar ham beraman. Hozircha esa faktlarni o'rganing va fikr qiling.